Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Moskva Toshkent, Moskva Samarqand, Sankt-Peterburg Toshkent, Sankt-Peterburg Samarqand yo'nalishida avtobuslarimiz qatnash davom etyapti vatandoshlar. Ikkala avtobus ham bugun chiqadi. Ikkalasi ham baravariga odam olinyapti. Bagajlarga sumkalarni joylab, yo'lovchilarimiz kelib joylashdi, boshlashgan vatandoshlar. Kanalga обязательно подписаться bo'lib qo'yinglar. Har kuni chiqib turgan avtobuslarni videolariga olib kanalimizga qo'yib olamiz. Reyslarimiz har kuni bor. Ishonchli nomerlarni ekranlarda qoldirib qo'yamiz. Har bir avtobusda bagajlar bepul bo'ladi yo'lovchilar uchun. Kilogrammi farqi yo'q. Dokumentida hujjatlarda kamchilik borlarga qo'ldan kelgancha yordam qilib olib ketiladi. Transportimiz ichki holatlarini ham ko'rsatamiz. Ichlarida yo'lda kerak bo'ladigan asosiy zaryadnilar, konditsionerlar ishlaydi. Avtobusning ichki holati mana shu ko'rinishda, ruchnoylar qo'yiladigan joylari bor. Podnos zarurat uchun alohida har bir yo'lovchiga zaryadni bor. Aka, yaxshi joylashib oldingizmi? Assalomu alaykum. Qalay o'tiribsiz? Bunday qisilib olmadingizmi? Kengliklari normalmikan aka? Yaxshi yetib oling. Orqada oldida alohida monitor. Bu yerda issiq suv, sovuq suv bor. Yaxshi ketyapsizlarmi akalar? Yaxshi yetib olinglar. Reyslarimiz har kuni bo'ladi. Bizni kuzatib boringlar, sog' bo'linglar.